Opa shuni sotyaptim, olasizmi? 50 mingga. Paket sotyaptim. Ha? Choynak bas bu paket. Ha, ichida korobka 50 mingga sotyaptim, olasizmi? Ha, bo'ladi. Ochila mana. Skurslarni potmi? Bor mana ichida. Ochingda. Mana. Bitta. Mana ko'rib olavering. Pul kerak edi. Olasizmi ota? Ha? Pullarida o'zimi mana qilamiz. Bog'datdanmisiz ota? Qayerdansiz? Yangi Qo'rg'ondamisiz? 100 ming maydam yo'q lekin. 100 ming olib olavering sen. 100 ming olib olavering sen. Menga hozirlikda kichigina kelib. Ha, mayli qarang buni. Mayli, qayerdansiz opa? Bo'ytirayo oyim qishloqda. Ha, oyim qishloqdanmisiz? Qarang opa, mana shu men просто eksperiment olayotgandim. Menga pul zarur emas. Mana shu choyni sizga podarka, Dunyo savdo markazida mana opa sizga podarka. Bitta yana 100 ming so'm sizga pul bermoqchiman. Instagramingiz bormi? Menga obuna bo'lganmisiz? Yo'qmi? Voy, o'ling olib qo'ying. Hozir anada telefonim puli yo'q-da. Pul yo'qmi? Uyga borganingizda vodiy pro desiz chiqadi opajon. Shunday olaymiz. Mana shu podarka sizdan opa, sizga podarka. Xo'p, sog' bo'ling. Bermaysizmi? Ha? Bermaysiz. Obuna bo'lmagan ekansiz. Mana savob sizga, mana sizga. Qo'yaman. Xo'p. Bo'ldi opa, xo'p. Keldingizmi? Ha. Bitta ketdi. 100 ming dirham endi. 50 mana bunda olasiz. Bunda olasiz. Ha, bittasini sotaman-da. Ha.